18-23 noyabr kunlari Toshkent va Xiva shaharlarida 2-chi O'zbek-Belarus yoshlari IT forumi bo'lib o'tadi. Forum 6-ta sessiyani o'z ichiga oladi. Axborot texnologiyalari, mobil aloqa xizmatlari va robototexnika, yoshlar siyosati, amalga oshirish va takomillashtirish mexanizmlari, yoshlar tadbirkorligi, talabalar guruhlarini tashkil etish xususiyatlari, axborot texnologiyalari, volontyorlar harakati, yoshlarning ijtimoiy loyihalari, mintaqaviy va madaniy-gumanitar hamkorlik, yoshlar turizmi. Forum yoshlar o'rtasida IT sohasida tajriba almashishda xalqaro maydon yaratish uchun imkoniyat bo'lib, ikki mamlakatning 100 dan ortiq yoshlarini o'z ichiga qamrab oladi.